Seni hali ham sog'inyapman. Ba'zan inson hayotingizdan ketadi, lekin yuragingizdan ketmaydi. Oradan qancha vaqt o'tmasin, uning ovozi, kulgisi, qarashlari xotirangizda qolaveradi. Men ham seni unutdim, de o'zimni ko'p ishontirdim. Kunlar o'tdi, haftalar o'tdi, oylar o'tdi, ammo har kecha yolg'iz qolganimda yuragim menga bitta gapni takrorlardi. Sen uni hali ham chog'imabsan. Seni oxirgi marta ko'rgan kunim hamon esimda. Sen menga uzoq qarading, men esa ko'zlaringga qarab turib hech narsa deya olmadim. Aslida aytmoqchi bo'lgan gaplarim juda ko'p edi. Ketma demoqchi edim. Men seni hali ham sevaman demoqchi edim. Hammasini boshidan boshlaylik demoqchi edim, lekin g'ururim tilimni bog'lab qo'ydi. Sen esa ketdin, men seni to'xtatmadim. Eshik yopildi va o'sha kundan boshlab hayotimda nimadir yetishmay qoldi. Men odamlarga kulib qaradim, o'zimni baxtli qilib ko'rsatdim. Hatto ba'zan seni unutganimga o'zimni ham ishontirdim. Ammo sen bilan bog'liq biror qo'shiq eshitsam, yuragim yana seni izlay boshlardi. Telefonimni balimga olib ismingni qidirardim. Yozmoqchi bo'lardim, lekin yozmasdim. Chunki ichimdagi bir ovoz, balki u seni allaqachon unutgandir deri. Shunday kunlarning birida eski suratlaringni topib qoldim. Uzoq vaqt ekranga qarab qoldim. Suratda sen kulib turarding, men esa beixtiyor jilmaydim. Keyin ko'zlarimga yosh keldi, chunki o'sha paytda tushundim. Men seni emas, sen bilan birga bo'lgan o'sha kunlarni sog'inayotgan ekanman. Yonimda bo'lganingni, meni kutganingni. Yetib oldingmi deb yozgan xabarlaringni, arzimagan narsalarga birga kulganimizni. Eng muhimi, o'sha paytdagi o'zimni sog'ingan ekanman. Sening yoningda men boshqacha edim, baxtli edim. Bugun esa sen yo'qsan, hayot davom etyapti. Men ham yashayapman, lekin yuragimning bir chetida sening isming hamon bor. Balki bir kun seni butunlay unutarman, balki boshqa insonni sevib qolarman. Balki vaqt barcha yaralarini davolar, ammo bugun men bitta haqiqatni yashirinlayman. Men seni hali ham sog'inyapman.
Bir paytlar hayotimning eng go'zal qismi bo'lganing uchun. Agar bir kuni meni eslasang, bilgin, men ham seni eslaganman. Va o'sha paytlarida yuragim ichimdan sekin shunday degan: qayerda bo'lsang ham baxtli bo'l. Chunki ba'zi insonlar bizniki bo'lib qolmaydi, ammo ular yuragimizda bir umrga iz qoldiradi.